Ozodga Qashqadaryoda prank. Uni aybi uxlab qolgani. Ketdi. Kadr o'smagan. Aka, kech payt qilaman deysiz-ku. Kim senga uxlab dedi? Nechta? Bu zarar bu. Nimasi? Jonga jon, tukka tuk uka. Qara, mana buni qara. Va, ko'ylaydi odamlarni. Tez-tez olib tashlamasak, yanayam mustahkamroq bo'ladi. O'shaning uchun Aa, aka. Ozod, nimaga sanga achin olmayapman? Men og'riydi. Yo'q, demang, o'zim olaman, aka. Bitta ko'r. Voy, qara. Yo'q, bu qoladi. Bu chirib tushib ketadi o'zi. Uning ko'ksini nima qilyapsan? Hurmatingmi Ha, bu menga nisbatan? Hammani yaxshi ko'raman. O'zbekistonimni ham yaxshi ko'raman. Qo'y, qochayman, o'zim ishlaman. Qara, bu dunyoda har bir narsa javobli, to'g'rimi? Вот именно. Ertaga aka, qoching, o'zim olaman. O'zim olaman. 1 2 3. To'xta, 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 to'xta. To'xta, yo'q, yo'q, yo'q. Уже qolib ketgani tortdi buni. So'yib tashlanglar bo'ldi. Men уже sezmayapman. Bemalol uxlur. Mana endi bemalol uxlur. Voy, nimaga men maza qilyapman? Samarqandda gaplashaman, aka. Любой joyda gaplashamiz, ukam. Любой.